Ayni kunlarda muhim siyosiy tadbir, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlarga bo'lib o'tadigan saylovlarga tayyorgarlik jarayoni butun mamlakatimiz bo'ylab yakuniy pallaga kirgan. Ma'lumki, saylov kodeksiga muvofiq ushbu muhim siyosiy jarayonga kamida 60 kun qolganida saylov uchastkalari tuziladi. Amudaryo tumanidagi uchastka saylov komissiyalari ham qonunchilikda ko'rsatilgan muddatda shakllantirilib, o'z faoliyatlarini qonun talablari asosida olib bormoqda. Markazi Amudaryo tumani ixtisoslashtirilgan maktabi binosida joylashgan 93 sonli saylov uchastkasida tumanning Farovon mahallasida yashovchi 1392 nafar saylovchilar ro'yxatga olingan. Binoda komissiya raisi, o'rinbosari, kotibi va a'zolari hamda saylovchilar uchun barcha sharoitlar yaratilgan bo'lib, komissiya a'zolari saylovni qonun talablari asosida o'tkazishga alohida mas'uliyat bilan yondashmoqdalar. Uchastka saylov komissiyasi uchun maxsus xonalar ajratilgan bo'lib, ushbu xonalar va ovoz berish xonasi belgilangan talablarga muvofiq jihozlangan. Ovoz berish xonasida yashirin ovoz berish uchun yetarli miqdorda kabinalar mavjud bo'lib, saylov byulletenlarini berish uchun joylar ajratilgan hamda saylov qutilari o'rnatilgan. Uchastka saylov komissiyasi joylashgan bino hamda ovoz berish xonasi O'zbekiston va Qoraqalpog'iston respublikalarining davlat bayroqlari, gerblari, saylov uchastkasining tartib raqami ko'rsatilgan peshlavha, metal shkaf, yozuv anjomlari bilan ta'minlangan va yashirin ovoz berish kabinalari bilan ta'minlangan. Qolaversa, binoda jismoniy imkoniyati cheklangan shaxslar uchun maxsus jihozlangan yashirin ovoz berish kabinasi, ko'chma saylov kabinasi, statsionar saylov qutisi, ko'chma saylov qutisi va boshqa zarur jihozlar ham taxt qilib qo'yilgan. Uchastka saylov komissiyasi a'zolari uchastka bo'yicha saylovchilarning ro'yxatini aniqlash va tasdiqlash, fuqarolarni saylovchilar ro'yxati bilan tanishtirish, ro'yxatda yo'l qo'yilgan xatolar va noaniqliklar to'g'risida arizalarni qabul qilish hamda ko'rib chiqish va zarur hollarda ro'yxatga tegishli o'zgartirishlar kiritish, saylov kuni o'z yashash joyida bo'lish va ovoz berishda ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'lmagan saylovchilardan to'ldirilgan saylov byulletenlarini qabul qilib olish, aholini saylov kuni va ovoz berish joyi to'g'risida xabardor etishga bu vazifalarni o'z muddatlarida bajarmoqdalar. Mazkur saylov uchastkasi Amudaryo tumani ixtisoslashtirilgan maktabda tashkil qilingan 93 saylov uchastkasi Farovon mahalla fuqarolari yig'ini saylovchilar uchun tashkil qilingan. Bu yerdagi umumiy saylovchilar 1392 nafarni tashkil qilyapti va 2024 yil 27 oktyabr kuni bo'lib o'tadigan saylovlarda ishtirok etish uchun ushbu 93 saylov uchastkasiga tashrif buyuradi. Va bizning uchastkamizda saylovni o'tkazish uchun barcha sharoitlar yaratilib bo'ldi. Hozirda saylovning muddatini oldin ovoz berish jarayonlari ketmoqda. Saylov qonunchiligiga ko'ra umumiy demak 10 kun qolganda, saylovga 10 kun qolganda muddatini oldin ovoz berish jarayoni boshlandi va 3 kun qolganda, demak, saylov muddatini oldin saylov ovoz berish jarayoni nihoyasiga yetadi. Demak, bugun muddatini oldin ovoz berish jarayonining oxirgi kuni va undan keyin 27 oktyabr yakshanba kuni, demak, deputatlar saylovida ishtirok etishlari mumkin saylovchilarimiz. Amudaryo tumani madaniyat markazi binosida esa 88 sonli uchastka saylov komissiyasi joylashgan. Binoning kirish qismida saylovchilar ro'yxati O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qari Kengesiga va Xalq deputatlari Amudaryo tuman kengashiga deputatlikka nomzodlar ro'yxati. Ularning tarjimai hollari, siyosiy partiyalar va nomzodlarning saylovoldi dasturlari hamda boshqa zarur axborotlar mavjud bo'lgan bannerlar va plakatlar osilgan. Bino zarur mebellar, agrotexnika vositalari, telefon, televizor, saylov jarayonini boshqarish axborot tizimi talablariga javob beruvchi kompyuter va ularga kerakli bo'lgan moslamalar, uzluksiz internet aloqasi hamda yong'inga qarshi vositalar bilan ta'minlangan. Binoda siyosiy partiyalardan, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlaridan, boshqa davlatlar va xalqaro tashkilotlardan keladigan kuzatuvchilar uchun alohida joylar ajratilgan. Uchastka saylov komissiyasining saylov byulletenlarini berishga mas'ul a'zolari uchun ajratilgan stollarda saylovchilar familiyasining bosh harflari ko'rsatilgan belgilar o'rnatilgan. Tibbiyot xonasi, birlamchi tibbiy vositalar, birinchi tibbiy yordam ko'rsatish uchun zarur vositalar bilan ta'minlangan. Zarur hollarda uchastka saylov komissiyasining to'liq tarkibi ishtirokida yig'ilishlar o'tkazilib, yig'ilishlarda saylovga tayyorgarlik jarayoni muhokama qilib borilmoqda va yo'l qo'yilgan kamchiliklarni bartaraf qilish bo'yicha zarur choralar ko'rilmoqda. Bir so'z bilan aytganda, Amudaryo tumanidagi barcha uchastka saylov komissiyalari saylovga tayyorgarlik ishlarini yakunlab, saylov kunida ovoz berish jarayonini qonun talablari asosida tashkil qilish masalasiga bor e'tiborini qaratgan.
Shu o'rinda barcha saylovchilarni o'z konstitutsion huquqlaridan foydalangan holda saylovda qatnashib, o'zlari munosib deb bilgan partiya va nomzodlarga ovoz berishga chaqiramiz.